Agar azizler, bolalarımızı öz holiga tashab qo'ysak, ular bizim o'rnimizga boshqa narsalarni, boshqa shaxslarni sevib katta bo'lsa, ertaga bizdan ajrashishini ham ular musibat demay qolar. Bir kuni hech esimdan chiqmaydi, aytib beraman. Malol olmaysizlar, bu hayotda bo'lgan voqealar. Biz mana salkam 30 yildan beri shu xalqning xizmatida yurib, nimalarni ko'rmayapmiz. Bir kuni uyimga bir odam kechqurunda shoshilib kirib keldi. Bundan bir necha yil avvalgi voqea. Tinchlikmi deb chiqsam, endi bunaqa domlaning uyiga ko'p bo'ladi. Otam og'irlashib qoldi domla. G'alat bo'lib qoldilar, shunga nima qilishni bilmadim. Men doktor chaqirmadingizmi? Doktor kelib, kech qopmiz, g'arg'ara bo'lyapti, domlani chaqiring deb qaytib ketdi. Xo'p, tahorat olib chiqib ketyapman, uzoqqa olib ketyapti mashinasi. Men aytdimki, oldida biror kishi bormi? Ha, yo'q. Bir o'zlarimi, o'zlari. Siz borguncha uzilib qolsa nima bo'ladi? Ha, endi nima qilishni bilmadim. Ha, o'zingiz oldida turmabsiz-da. Desam, yo, domla nima qilishni bilmadim-da. To'g'ri. Men o'ylayapman, o'zimni ichimda gaplashib ketyapman. Qayerdan bilsin? Bilmaydi-da. Lekin men otani o'rniga o'zimni qo'yyapman-da, azizlar. Butun umr bolam deb, chaqam deb yugurib yursak-ku, bu bolalarni boqaman deb nimalarga giriftor bo'lmasak-ku, bu bolalarimizni baxtini, saodatini ko'raman deb o'zimiz butun hayotimizni kechib, yemay yedirib, ichmay ichirib, kimlardandir dakki eshitib yurib bo'lsa ham bolam chaqam deb boqib olib kelsak, u bola oxirgi safarga otasini jo'nata olmaydigan, safarga yubora olmaydigan bola bo'lsa nima keragi bor buni? Nima keragi bor? Eng oxirgi safarga kuzata olmayapti-ya. O'ylanib ketyapman, mayli endi bu ham kechirim, bilmasa bilmabdi-da. Bordik, kirsam haqiqatda og'ir ahvol. Odatda bilasiz, bunaqa holatda o'tirib Yosin o'qiymiz yonlarida. Yosin deyo 3-chi yo 4-chi mubinini o'qimasindan otasi jon berdi. Haliga odamga chiqdi, mendan katta yosh. Men undan ancha yosh edim. Aka, mandalik, otangizdan ayrilib qoldingiz. Kiring endi, men birgalashib bu ustidagilarni yechib tayyorlab qo'ya, ertalab kecha qiyin bo'lib qoladi. Ertalab kelgin mahalla bilan o'z yog'ini qilasizlar. Hech kim yo'q uyda, yolg'iz o'zi, endi ayollari bordir. Yo'q, domla, men kira olmayman. Nega? Qo'rqaman domla. Otangizdan qo'rqasizmi? Qo'rqaman, hech mayit ko'rmaganman. Azizlar, buni ham kechirsa bo'ladi. Xo'p, hayotida ko'rmagandir, balki men ichimda faqat yaxshi gumon qilyapmanki, balkim otasini shunaqa holatda ko'rishni xohlamayotgandir. Balkim o'sha ko'z oldida otasini avvalgi surati qolishni xohlagandir. Hammasini kechirdim. Mayli, o'zingiz bilasiz dedim, kirdim, bir amalladim. Eplab o'sha ustidagi kiyimlarini yechib, boshqa qilib tayyorlab, jag'larini bog'lab, endi biz shuning ichida qo'rquv yo'q endi, ishimiz shu. Haligini qilib chiqdim. Shunaqa ketyapsam, to'xtatdi, bir gap aytdi. Men o'sha gapni hozir gapirayotganimda ham badanim titraydi. Shu gapni gapirmasa bo'lar edi deyman hozirgacha. Shuni to'xtatdi, domla bitta iltimos bor. Nima iltimos? Meni yana 3 ta akam, qiz, opa singillarim ham bor, yana 2 ta, 4 ta, 5 tamiz. Ularga hali xabar berganim yo'q. Ha, xabar bering, tezroq kelsinlar. Yo'q, xabar beraman. Lekin ular kelguncha bitta ish iltimos qilmoqchi edim sizdan. Nima? Otam og'zi bir 4 ta tillatishi bor, sug'ur bermaysizmi? Subhanalloh. Nima? Tishlari bor edi, olib bermaysizmi tillatishlarini? Mani ustimdan shu bir suv quyibordida. Men yig'lavordim. Yig'lavordim, aytdimki, ey badbax. 7 qavat yerni kavlasang topolmaydigan tilladan ayrilding. Tog'larni tolqon qilsang topolmaydigan oltiningdan ayrilding. Seni jannat darvozang bo'lgan otangdan ayrilding. Ko'zingga shu 4 ta tish ko'rindi. Shunaqa ham xafa bo'ldim. Qattiq gapirib chiqib ketdim.
Ertasiga shu oilani surishtirdim oqsoqoldan boshqadan. Keyin bilsam u oila marhum ota bola chaqasini qalbiga faqat dunyo solgan ikkalalari bir-biri bilan pul talashgan, qarz oldi berdi qilgan shunaqa oila edi ekan. Oqsoqol aytibdi menga, domla bundan nima ajablanasiz? Bular butun hayoti shu edi. Otasiga bolasi qarz bergan, qarzini bermagan, mahalla aralashgan, pulimi bermayapti deb biz aralashgan. Bolaga dunyodan boshqa muhabbat yo'qligi uchun otadan ayrilish bir pul bo'pti-da. Nima demoqchimiz? Bolamizni qalbiga nimani muhabbatini joylasak shuni izlar ekan-da. Biz bolalarimizni tarbiyasiga e'tibor berishligimiz kerak azizlar. Umid bilan bolachaqa boqyapmiz. Men qachon janozaga borsam so'rayman. Janozani o'qishlikka yaraydigan ahli ilm bolasi bormi? O'zi o'qisin. Yo'q bo'lsa keyin o'tamiz. Inson bu dunyoda hammamizda ham bor bu narsa azizlar yoshlar o'tiribsiz. Birinchidan uyingizda keksa odamingiz bor, yoshlar bo'lsa ko'p safarga chiqmang. Men bir odamni bilardim. Juda shu badavlat, yaxshi tojir. Bir kuni so'radim. Shu bir hech safarga chiqmaysiz, xorijlar bilan ish qilmaysiz desam, meni uyda juda ham qarib keksayib qolgan onam bor domla. Qachon safarga ketsam shu onam tashvishim, men yo'qligimda olamdan o'tib qolarmikin deb qo'rqqanimdan chiqmay yuribman bir necha yildan beri. Men ilohim butun umr chiqmang bo'lmasa dedim. Onangiz baxtingizga salomat bo'lsin. Nima uchun yoshlar bugun uyda o'tirib qachon oxirgi marta ota bilan, qachon oxirgi marta ona bilan muloqotini ham esdan chiqarib qo'yibdi. Yotganda ham telefon bilan yotib, turganda ham telefon bilan turibdi. Agar biz e'tibor qilmasak, ertaga yaxshilikka olib bormaydi bu. Bugun bolalar, yoshlar tarbiyasi hammamizni tashvishga solish kerak azizlar.